Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlar. 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami muborak bo'lsin. Muhtaram onajonlarimiz, aziz opa-singillarimiz, siz bor ekansiz, hayotimizda baraka, xonadonimizda fayz, qalbimizda ilhom bor. Ilohim yuzingizdan tabassum, qalbingizdan xotirjamlik arimasin. Siz bilan yana sevimli boshlovchingiz Baxt. Bugun sizlar bilan tabrik loyihasi jamoasi yana bir qalbga quvonch ulashamiz. Biz bilan qoling, eng samimiy, eng ta'sirli tabriklar hali oldinda. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kimdir? Qadrli Shohsupaning telefon raqamlarimi? Ha. Kayfiyatlaringiz yaxshi degan umiddaman. Avvalo sizni 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim hayotingiz doimo quvonchlarga boy, qalbingiz esa tinchlik va mehrga to'la bo'lsin. Sizdek samimiy, mehribon, oqila ayollar borligi hayotimizning yanada go'zal qiladi. Ayni damda siz bilan tabrik loyihasidan boshlovchi Baxt aloqada. Bugun sizga yo'llangan ushbu tabrik sizni qadrlaydigan va hurmat qiladigan yaqinlaringiz nomidan samimiy tilaklar bilan to'la yo'llangan. Rahmat, sizga barcha bo'lsin. Rahmat kattakon. Ayol mehri manbai, ayol xonadon chirog'i, ayol bor ekan hayotda nur va baraka bor. Bayramingiz muborak bo'lsin. Shohsupa, aytingiz, sizga atalgan bu iliq tilaklar qaysi yaqin insoningiz nomidan yo'llangan deb o'ylaysiz? Singillarim bo'lsa kerak. Singillarim bo'lsa kerak sizlar. Ismlari? Malohatmi, asalmi? Yo'q, ular emas. Yana taxminlaringiz bormi? Qalbingiz sezib ulgurgandir balkim. Yanada boshqa. Nazokatmi? Yo'q, ular emas. Hozirda bu tabrik ulardan emas. Yana kim bo'lishi mumkin? Bilmadim. O'quvchilarimmikan ya yaqinlarimmi? O'quvchilaringiz, yaqinlashdingiz. Aynan kimdan qalbingiz sezyapti? O'quvchilaringizdan qaysi biri deb o'ylaysiz? Sug'diyonami? Yo'q. Qaysi o'quvchim ekan bilmasam? Xo'p, sizni ko'p ham qiynamasdan aytaman. 6-B sinf rahbari Shohsupa, sizning o'quvchingiz Mahambet Salif Nursulton va uning onasi Bayansu opaning nomidan edi. Yangi o'quvchim. Rahmat, baraka topsin. Ilohim. Hurmatli Shohsupa, sizga yo'llangan tabriknomalar bor edi. O'qib eshittirsam, eshitishga tayyormisiz? Rahmat. Unda o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum, hurmatli va qadrli Shohsupa. Sizni bugungi 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Ilohim yuzingizdan tabassum, qalbingizdan mehr va sabr, hayotingizdan esa quvonch arimasin. Siz kabi mehribon, sabrli va xudoyi ustozlar bor ekan, kelajagimiz yanada yorqin bo'lib boradi. Hurmatli ustoz, sizning bizga berayotgan bilimlaringiz, mehringiz va e'tiboringiz uchun doimo minnatdorman. Siz nafaqat ustoz, balki o'quvchilaringiz qalbidan mehr va ishonch uyg'ota oladigan insonsiz. Ilohim sog'ligingiz mustahkam, umringiz uzoq bo'lsin. Shogirdlaringiz kamolini ko'rib, doimo e'zoz va hurmatda yuring. Har bir kuningiz quvonch va baxtga to'lib tursin. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ustozim, deydilar. Rahmat, Xudoyim
Sizlarga ham bayram qutlug' bo'lsin. Ana shu ro'za Ramazon oyida neki qalbidagi yaxshiliklar, tilak, istaklar bo'lsa hammasini yetishsin. O'quvchilarning hammasini kelgusi ishlarida omad, bilimlarini ziyoda qilishlarini so'rayman. Allohim shulardan bilimlari ziyoda bo'lsin, yuzini yorug' qilsinlar. Hamma vaqt tartibli, intizomli o'quvchilar qatorida bo'lsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Rahmat hammasini. Bayon opamga katta rahmatini bayramlar bilan tabriklayman. Sizlarni ham bayramlaringiz bilan Allohim ishlaringizga rivoj tilayman. Rahmat kattakon. Hurmatli Shohista ustoz, sizni tabriklash tashabbusi bilan chiqqan o'quvchingiz Nursulton va onasi Bayonsullo opaga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Ularning sizga bo'lgan hurmati va ehtiromi ustoz sifatida qilayotgan mehnatingiz qanchalik qadrli ekanidan dalolat beradi. Sizni yana bir bor 8-mart bayrami bilan tabriklaymiz. Samimiy tilaklar bilan tabrik loyihasi jamoasi nomidan yo'llandi. Xizmatingizda bo'lganimizdan mamnunmiz. Bayram shukuhida bayramni yaxshi o'tkazib oling. Salomat bo'ling. Rahmat katta sizlarga. Bayramni yaxshi o'tiringlar sizlar ham. Rahmat kattakon. Oshqlaring poyingga gul otib ham bo'ldi. Xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi. Va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Yor uyida mohirasan necha zamonlar. Yaxshini ham yomon deydi o'zi yomonlar. Yolg'onligin oshkor bo'lar bir kun gumonlar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. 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 Sen opasi